Yaqin kunlarda uylanishni rejalab yurganlar uchun va to'y belgilab qo'yganlar uchun yangi qasr modelimizni chiqarib qo'yganmiz. Komplektida mana divani, bu yoqda mana tremosi va shkafi chiroyli qilib ishlangan, ko'rib turibsizlar. Xo'p, chiroqlariga ham e'tibor berib qo'yasizlar, xudo xohlasa, chiroyli qilib ishlangan. Bu yoqda ham mana tortmalarni ham chiroyli qilib ishlab qo'yganmiz. Har xil narsa solgani komplektida. Xo'p, divani, ikkita tumbasi, matras bonus tariqasida qo'shib beriladi. Xo'p, bu komplektimiz крашеный МДФ da ishlangan. Bu yoqda mana tremovlari ham chiroyli qilib ishlangan, pufiklari ham qo'shib beriladi komplektga. Xo'p, bu yoqda mana shkafimizni tanishtirib o'tamiz. Bu yoqda kuyov bolalar uchun ishlangan, oynalari ham chiroyli qilib, har bitta narsasiga точка mexanizmi ishlatilgan bo'ladi. Bu yoqda mana polkali qilib ishlangan variant. Bu yoqda mana kelin taraf uchun. Bu komplektimiz narxi 12 900 000 so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка lar bepul. Bemalol pastda nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqib.